Mana shu kravatni o'zi 7,5 ming dollar. Minimalizm uslubida qilingan kvartira. Gap so'z bo'lishi mumkin emas. Eshikdan kiraverishda mana bunaqa декоративный zona. Mana bu yerda biokamin. Toshlari bilan ketadi-yu. TV zona, декоративный zona. Baquvvat, zabardast. Кухня kvartsdan столешница. Voy, mana bunga nechi, mana bunga? Oppa. Nima bular? Nima bu? Oba, bagizan. Nima bu? Виник. Smek. Endi спальня ga kiramiz. Mana shu kravatni o'zi 7,5 ming dollar. Garderobga nechi? Mana televizorga nechi? Поворот любой machasiga bo'ladi. O'tirgan odam ham ko'radi, yotgan odam ham ko'radi. Санузел ga kiramiz. Keyingi videolarda санузел обзор ini ko'rishingiz mumkin.